من فکرم که اوز مشایره بولشه، شیریت بولشه، ادبیات که قزقش یمان نرسه مسکوب یخشه نرسه و بو ادبیات نی یشگننه دوام تا پیشنه فرصت ده. براق اونه آرقسیگه بولگن سیاسی هدفلر قنچلیک بو اولترشکه، بو یغلشکه و بو شیرکتشکه سلبی تاثیر تشلیده، بو باشقه بر کونو، باشقه بر موضوع. و من یعنی بونگا کوبم پوزیتیف، کوبم مثبت، یوزایز مثبت دیب تشنال میمن مالاسف. Nima uchun musbat deb tushuna olmaysiz? Sabablarini aytib bera olasizmi? Endi adabiyot sosiologiyasiga qaraganga har zamon doim adabiyotni to'plamga, jamiyaga va jamiyani to'plamni adabiyotga ta'siri bo'lgan, bu hech qachon yo'q bo'lmagan narsa. Biroq bu adabiy asarlar o'sha siyosiy vaziyatni ko'zga tutib o'rtaga kelingan. Adabiyot o'sha jamiyani to'plamni ichidan chiqgani uchun doim ta'sirlangan bo'lgan voqealardan, siyosiy sharoitdan ta'sirlanib kelgan. Bu ayrı bir mavzu, ayrı bir narsa. Biroq shoirlarni yig'ib shu narsaga she'r ayting degan holda bu o'zi tabiiy holatga o'sha to'plamni ichidan chiqgan narsa bo'lmaydi. Endi buni adabiyotni bu yo'l bilan qo'llanish insonlarni o'sha adabiyotdan ham uzoqlashtirib qo'yishi va boshqa turli bir soxta bir asarni o'rtaga keltirishiga sabab bo'ladi. Eskiga albatta Afg'onistonga bo'lgan bu ishlar, SSR zamoniga Afg'onistonga ko'p bunday she'rlar yozildi. Undan keyin mujohidin zamoniga bo'ldi. Biroz u asarlar qolguvchi asarlar bo'lmadi. Faqat o'sha paytni agar odam istasa tarixiy jihatdan o'qisa adabiyotini shu bo'lim ham keladi, zikr bo'ladi. Ammo yaxshi asar yaratilishi uchun o'sha so'z erkinligi va yozuvchini o'zini istagi bo'lishi kerak. Demak, siz aytmoqchisizki, agardaki siyosat she'riyatga aralashsa, bu haqiqiy she'riyat bo'lmasligi mumkin. Shunday xulosa kelib chiqyaptimi? Siyosiy hadafga she'rni shoirni qo'llanish, istifoda qilish o'sha she'rga salbiy ta'sir tashlashi mumkin. Asarni o'rtaga kelishi uchun yozuvchini o'zini istamasi, o'zini istagi ko'p unamli. Ya'ni adabiyot bu she'r bu uy tuzataykon bir nima emaski, malzama emaski. Unga tuyg'u bo'lishi kerak, unga adabiy jonlar bo'lishi kerak. Endi Afg'onistonga bunday bir narsani yo'lga tashlashi adabiyotni o'zini buzadi deb aytmoqchiman. Lekin boshqa tarafdan tarixga qaraydigan bo'lsak, masalan, qaysidir ma'noda she'riyat bilan siyosat ba'zida qadamma qadam yurib kelganligini ham ko'ramiz. Masalan, saroy shoirlari, maddohlari, ular hamisha mana shu kabi she'riyatni yozishgan. Ana shu nuqtai nazardan agar tarixga qaraydigan bo'lsak, o'sha vaqtda, deylik, o'rta asrlarda podshohlar saroyida yozilgan she'rlar keyinchalik barhayot bo'lib uzoq umr ko'rolganmi, ta'bir joiz bo'lsa? Endi o'sha asarni qanday o'rtaga kelishiga bog'li. Firdavsiy forscha tiliga Shahnoma degan asarni yozdi. Pulga qarshilik 30 yil u asarni ustiga ishladi va ko'p katta bir pul va'dasini olgan edi Sulton Mahmud G'aznaviydan. Va uni asari hozirgacha ham ko'p sevilib o'qilib yurgan. Jomiy til, Nizomiy, bular hammasi saroy podshoh shoirlari bo'lib kelgan o'z vaqtlariga. Navoiy bobomiz ham o'zlari katta bir siyosat arbobi bo'lib o'tganlar. Bunga o'xshagan misollar juda ko'p.
Men aytganim shuki, bunlar o'zlari siyosiy tushunib, o'zlari o'sha jamiyani to'plamda ehtiyojlariga qarab yozganlar. Siyosatni bilib, uzun yillarga bu narsa o'rtaga kelgan. Ammo bu farq qiladi. Bu ki, men masalan aytsam ki, kelinglarni shu mavzuga yozinglar she'r, bu ko'p farqli bir narsa. Qachon bu adabiyot o'zidan o'zi o'rtaga kelishi mumkin edi? Uzun yillar bo'yicha o'zlari shoirlar, yozuvchilar o'zlari istagi bilan, o'z istagi bilan uzun paytga bu shakllanishi kerak edi. Endi nega musbat bir narsa bo'lolmaydi? Chunki endi Tolibonlar hammaga o'zlarini qonuniy bir davlat shakliga ko'rsatmoqchi. Mana inson haqlari ham kelyapti, mana she'rlarim bor, mana hamma narsa o'z yo'liga ketyapti degan ma'noga bu narsani tuzatganlar va bu o'sha mamlakatni tark etib qochgan shoirlarimiz, yozuvchilarimiz, bog'langan maktablar, darsxonalar, uyga o'ltirgan ko'p bola qizlar, bularda hammasini chegaraga solib, bularni shuncha fursat bor ediki, aytsak ki, mana bularda haqlari bularga berilmayapti. Shu fursatni ulardan olishi mumkin. Shu uchun men bunga ko'p musbat qarayman. Ya'ni xalqni istagi bilan o'rtaga kelmagan, zo'r bilan o'rtaga kelgan va bu ko'p farqli bir narsa.